Ona o'lgandan keyin kimga kerak bo'lasiz? Hech kimga. Ochmisiz, to'qmisiz, qayerdasiz, kim bilansiz? Hech kimga qizig'ingiz yo'q. Bilasiz. Hech kim onachalik sizga kuyunmaydi. Hech bir inson onachalik sizni holingizdan xabar olmaydi. Hech bir inson onachalik boringizga ko'nmaydi. Hech bir inson onachalik sizga mehrini bermaydi. U mehrni o'lgandan keyin topolmaysiz. Borida qadriga yeting, borida. Ko'zingiz bor hozir. Shu ko'zni borida ochib oling. Onangizni boriga qadriga yeting. 70 yulduz yog'ilib, yarim oycha to'lolmas. 7 yanga yig'ilib, bitta ona bo'lolmas.